Lagon brendiga judayam честный отзыв. Shu piramidani olib tashlab, bitta-bitta ko'rsataman. Birinchisi, eng yoqtirgan narsam гидрофильный масло. Buni oxirigacha tugatdim va сразу yangi zakaz qildim. Bu hayotimdagi eng yumshoq hamda ko'zimni achishtirmaydigan гидрофильный масло. Manimcha, hamma yuzga ham tushib ketadi, особенно поры larni juda ham zo'r tozalab beradi. Ko'p gapirmayman, chunki video juda ham uzoq bo'lib ketadi. Bu krem ishlatganingdan keyin boshqa krem ishlata olmaysan deganlarga ishonmasdim. O'zim ishlatib ko'rmagunimgacha. Juda ham zo'r namlantiradi, lekin жирный блеск qilib qo'ymaydi. Shunaqa zo'r glow skin beradi hamda поры larni забить qilmaydi. Bu men uchun eng главный si. Yana bitta legendani ko'rsataman. Bu пенка ni ishlatmabsizlar, bu dunyoga kelmabsizlar. Bu hayotimdagi eng yumshoq tozalovchi hamda yuzimni torttirmaydigan eng zo'r пенка desa ham bo'ladi. Agar byudjetni zo'r, yuzinglarni torttirmaydigan пенка qidirayotgan bo'lsanglar, shuni olsanglar bo'ladi va judayam uzoqga yetadi. O'zim 1,5 yildan oshiq ishlatganman. TikTokda juda ham звезда ga aylangan shu глиняная maska. Bu maskani ishlatganinglardan keyin поры lar ocharadi hamda yuzinglar juda ham yumshoq, silliq bo'ladi hamda yuz yog'li qizlarga sebumini kontrol qiladi va yuzinglar chaqaloqlarni попка sidek yumshoq bo'lib qoladi. Bu сыворотка ni anchadan beri ishlataman. Ko'p qizlarda ko'rgan bo'lsanglar, judayam zo'r namlantirib beradi. Ishoninglar, bitta surasizlar, bittada effektini ko'rasizlar. Yuzinglar judayam qurib, qaqshab ketayotgan bo'lsa, mana shu сыворотка bilan anu kremni ishlatsanglar, manga rahmat deysizlar. Bu niacinamidli сыворотка. Bu сыворотка haqida ko'p gapira olmayman, chunki endi ishlatishni boshladim. Hamda tonerni hamda shu toner pedlarni, manimcha, buni juda ham ko'pchilikda ko'rgan bo'lsanglar kerak. Ko'p blogerlar reklama qildi. Qaranglar, ichidagi сыворотка si qanaqa ko'pligini. Кстати, SPFlarini ham hammasidan ishlatganman. Eng yoqqani stikli SPF bo'lgan, u hozir mashinamda. Videom yoqqan bo'lsa, layk, kommentariy kutib qolaman. Keyingi brend qaysi bo'lishini xohlardingiz, kommentariyaga yozib qo'ying.